mavzu bord dasturida shrift turi, o'lchami va rangini o'zgartirish, matnni tekislash. Darslikda ko'rsatilgan amaliy ko'nikmalar. Shrift turi, o'lchami va rangini o'zgartira olish, matnni tekislay olish. Qadrli o'quvchilar, ushbu darsimizda shrift turi, o'lchami va rangini o'zgartirish hamda matnni tekislashni o'rganamiz. Darsimizga oid asosiy tushunchalar bilan tanishib oling. Shrift harf va belgilarning muayyan stili. Taqrirlash, o'zgartirish yoki tuzatish. Chapdan tekislash, dasturiy ta'minotning standart sozlamasi. Mavjud matn. Hujjatda avvaldan mavjud matnning shriftini sozlash uchun matn belgilanadi. Ochiluvchi ro'yxatlarga birma-bir kirib, shriftning kerakli turi, o'lchami va rangi belgilanadi. Hujjat sarlavhasi, shriftining turi, rangi va o'lchami sozlanadi. Shunda u asosiy matndan ajralib turadi. Sozlamalar yordamida matnni qalin, tagiga chizilgan yoki kursiv ko'rsatish ham mumkin. Qalin matn. Matnning kerakli qismi belgilanadi va bold tugmasi bosiladi. Shu qismning shrifti qalin ko'rinishga keladi. Matn qalin bo'lishi talab etilmasa, yana bir marta bold tugmasi bosiladi. Shunda u avvalgi oddiy ko'rinishga qaytadi. Tagiga chizilgan va kursiv matn. Belgilangan matnning tagiga chizish uchun underline, uni kursiv ko'rinishga keltirish uchun italics tugmasi bosiladi. O'rgangan bilimlaringizga oid bir nechta amaliy mashg'ulotlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi mashg'ulot: o'qituvchingiz bergan info about vegetables doc hujjatini oching. Quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing. Ikkinchi mashg'ulot: quyidagi shriftlardan qaysi biri tengdoshlaringiz uchun mos? Uchinchi mashg'ulot: quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing. Quyidagi shriftlardan qaysi biri rasmiy hujjat uchun mos? Bu shriftning rasmiy hujjat uchun mos tomonlari nimada? 4-chi mashg'ulot: quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing. Quyidagi shrift ranglaridan qaysi biri yosh auditoriya uchun mos keladi? Yorqin ranglar, xira ranglar va qora. Bu ranglarning yosh auditoriya uchun mos tomonlari nimada? 5-chi mashg'ulot: o'qituvchingiz bergan menu doc hujjatini oching. Matn shriftini 8-13 yoshdagi bolalarga moslab tahrirlang. Sarlavha va kichik sarlavhani yaqqol ko'rsatish uchun tahrirlang. Kichik sarlavha menu elementi nomi. Hujjatdagi o'zgarishlarning 8-13 yoshdagi bolalarga mos tomonlarini izohlang. 6-chi mashg'ulot: o'qituvchingiz bergan memo hujjatini oching. Matn shriftini kattalarga moslab tahrirlang. Sarlavhani kattalashtiring. Hujjatdagi o'zgarishlarning kattalar auditoriyasiga mos tomonlarini izohlang. Matnni tekislash. Matnni tekislash matn sahifaning qayerda joylanishini anglatadi. Bu modulda 3 asosiy tekislash turi o'rganiladi. Chapdan tekislash, markazdan tekislash va o'ngdan tekislash. Yozilayotgan matn avtomatik tarzda chapdan tekislanadi, ya'ni matn sahifaning chap tomonidan tekis joylanadi. O'ngdan tekislashda kiritilgan matn sahifaning o'ng tomonidan tekis joylanadi. Markazdan tekislash esa matnni sahifaning o'rtasiga, o'ng va chap qismidan teng masofa uzoqlikda joylanishidir. Tekislanishni sozlash uchun avvalo matn belgilanadi. So'ng Home menyusining Paragraph menu bo'limidan Alignment tugmasi topiladi. Ular gorizontal chiziqlar ko'rinishida bo'ladi. Birinchi tugma chapdan tekislash, ikkinchisi markazdan, uchinchisi o'ngdan tekislash amalini bajaradi. Endi esa o'rgangan bilimlaringizga oid bir nechta mashg'ulotlarni ko'rib chiqamiz. 5-chi mashg'ulot: menyu hujjatini oching. Hujjatning davomidan ismingizni yozing va o'ngdan tekislang. 6-chi mashg'ulot: hujjatdagi matnning qolgan qismini markazdan tekislang. Bugungi darsimizda o'rgangan bilimlaringizni mustaqil holda takrorlashni unutmang. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.